Bulajni sarf etgan negadir ko'rmayapman. Nega bunaqa qildik? Studiyamizga hozir xamir tanlash imkoniyati bor ekan. Qaysi pitsadan edingiz? Go'sht kamroq aka. Pitsalar battle'ini o'tkazamiz. Zakaz qabul qildingizmi? Azgina menga yoqmagan tarafi, qaysi birini tavsiya qila olasiz? 1 soatda yetib keldi. Bu ochilib ketyapti. Sir kam. Mana bu chetlari Qo'qon patrini eslatyapti. Pitsamizda esa xamir tanlash imkoniyati yo'q ekan. Go'shtdan ko'ra ko'proq kolbasa ko'p. Qanaqa ketyapti Abdulatov? Birinchi pitsadan boshlaymiz. Bularni grammini o'lchab ko'ramiz. Qashqadaryodan emasmiz ish qilib. 58 minutda yetib keldi. Dastavka tekin. Bizda bugun 3 brend pitsasi ishtirok etdi. Zakaz qabul qildingizmi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Har doim yaxshi ovqat yeyishni yaxshi ko'radigan Osh qoshiq kanali muxlislari. Sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz va bugun biz sizlar bilan pitsalar battle'ini o'tkazamiz. Italyanski delikates hisoblangan pizza yurtimiz bo'ylab juda ham ommalashib ketdi. Ayniqsa uni pizzeriyaga borib yeyish emas, balki yetkazib berish xizmatidan foydalanib, ya'ni dastavka qildirib, uydami, ishxonadami, ko'chadami, umuman olganda xohlagan joyingizda yeyish juda ham qulay. Shuning uchun biz bugun pizzalarni aynan dastavka qildirib, mana shu yerda narxi qanaqa, kilosi qanaqa, mazasi qanaqa, hamma-hammasiga sila bilan bugun javob topamiz. O'rtoqlar, bu videoni ko'proq odam ko'rishi uchun hamda yurtdoshlarimiz tanlovda adashib qolmasliklari uchun videoga like bosib qo'yinglar. Kanalga obuna bo'lishni ham unutmanglar. Demak, o'rtoqlar, ishni nimadan boshlaymiz? Uchala pizzeriyamizga ham telefon qilamizda, bir xil razmerdagi go'shtli pizzani zakaz qilamiz. Bu obunachilarimiz tanlovi. Mana o'rtoqlar 3 sekunda mer qo'yib oldim va uchala pizzeriyamizga birma-bir telefon qilishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib Bellissimo'ga telefon qilishni boshlaymiz. Qani ketdi mana. Assalomu alaykum. Siz Bellissimo pizza markazi call centerga qo'ng'iroq qildingiz. Servis sifatini yaxshilash uchun sizning qo'ng'irog'ingiz yozib olinishi mumkin. Alo, Bellissimo pizza operatori. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Pizza zakaz qilmoqchi edim. Kattasidan, go'shtligidan. Bellissimo degan pizzamiz bor, go'shtli. Danar pizzamiz bor, go'shtli. Sos barbekyu, mazza danar, mozzarella, bolgarski sir, tomatli luk bilan. Qaysi birini tavsiya qila olasiz? Ikkalasi ham go'shtli, a? Bellissimo zo'r ichida hamma narsasi bor, kak asarli. Kombinirovanniy bo'ladi, ham firmanniy. Zana imenna Bellissimo. Ha, tushunarli. Razmeri nechchi bo'ladi u kattasini? Kichkinasi 20-25 cm, o'rtanchasi 30 cm, kattasi 35 cm bo'ladi. Bellissimo pizzamizni o'rtanchasi 63 ming, danar pizzamizni 72 ming o'rtanchasi, kebab pizzamiz 65 ming o'rtanchasi. Yo, bizga kattasi kerak. Ya'ni 75 millikka. 75 millikka, ha. Xamiri qanaqa, italyanskiy xamirmi, amerikanskiy xamirmi? Italyanskiy, amerikanskiymi, uni ayta olmayman, lekin vazdushniymi, tonkiymi desangiz, xohlaganingiz qilib bera olamiz, variantiga ega. Bizga o'sha tonkisidan, yeyishga qulay bo'lganidan. Salomat bo'ling, lokatsiyangizni kutib qolamiz. Bo'l, xo'p. Mana o'rtoqlar, Bellissimo'ga zakaz berdik va biz sekundamer qo'ydik. Ko'ramiz, necha minutda yetib keladi. Bellissimo pizzeriyasida yana shunaqangi taklif bor. Ularni aytishi bo'yicha 45 minutda любой joyga yetib kela oladi. Mana o'rtoqlar, hozir ikkinchi pizzeriyamizga, ya'ni Apex pizzaga telefon qilamiz. Alaykum. Siz Apex kompaniyasiga qo'ng'iroq qildingiz. Operator javobini kuting. Sizning qo'ng'irog'ingiz biz uchun muhim. Assalomu alaykum, Apex pizza eshitadi. Assalomu alaykum, xormaylar aka. Pizza zakaz qilmoqchi edim. Qanaqa pizza? Go'shtli. Razmeri qanaqa uni? Eng kattasini. Eng kattasi 35 cm 10 kusok bo'ladi. 35 cm 10 kusok. A, xamiri qanaqa bo'ladi? Italyanskimi, amerikanskimi? Qarmaylar, ana xamiri nitsa bo'ladi. Unaqa yuqib qo'yamiz, uni qotganimiz o'rtacha bo'ladi, to'yimli. A, standartda demaysizlar-da. Ha, shunaqa. A, o'zim tanlay olmayman, to'g'rimi? Yuqqa qilib bering, qalin qilib bering deb. Yo'q, yo'q, unaqa. Standart bo'ladi-siz, ana o'zimiz pitseramizga mos bo'lgan. Aha, bo'ldi. Dastavka necha minutda keladi? Narxi qanaqa? 110 ming so'm. 110 ming so'm. Dastavka tekin, a? Yo. Dastavka shahar bo'ladi 20 ming. Zakaz qabul qildingiz-a? Ha, 130 ming so'm dastavka xizmatim bilan bo'ldi. Bo'ldi, xo'p, aka. Mana o'rtoqlar, zakaz qabul qilishlari bilan sekundamer yoqib qo'ydik va kutamiz. Ikkita pizzeriyamizdan buyurtma qilgan pizzalarimiz sekundamerlari ketyapti, ko'ryapsizlar va biz uchinchisiga telefon qilamiz. Moskovskaya pizzaga. Moskov pizza, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xormay, aka. Assalomu alaykum.
Pizza zakaz qilmoqchi edim, go'shtligidan. Qop bo'ladi akajon, qanaqa? Razmeri kattasidan. Bo'ldi, faqat mol go'shtli bo'lsinmi yo mislasi bo'lsinmi akajon? Yo, mol go'shtli bo'lsa. Diametri, razmerini bilasizmi? 45. 35ligi bormi? 35 kerak edi bizga. 30ligi bor, u ikkisiga ham salkamlik qilish mumkin aka. Bizga o'sha 30 sm-ligidan dastavka qilib berasizlar. Xamiri qanaqa bo'ladi endi uni? Yuqqa bo'ladi, italyanskiy xamir. Shunaqa akajon. Bo'lmasam go'shtligidan 30 sm-ligidan necha minutda yetib keladi? Bir soat ichida yetib beramiz aka. Zakaz qabul qildingizmi? Salomat bo'ling. Rahmat. Demak, Moskovskiy pizzamizga ham zakaz berib oldi. Mana ketyapti sekundamerimiz. Birinchi telefon qilgan pizzeriyamiz, Bellissimo pizzamizda xamir tanlash imkoniyati bor ekan. Vazdushniymi, tonkiymi degan savolni berdi. Biz tonkisidan etdik. Apex pizzamizda esa xamir tanlash imkoniyati yo'q ekan. Ularda standart bir xil xamir ekan. Moskovskiy pizzamizda ularda ham xamir tanlash imkoniyati bor ekan. Qalinmi, yupqami? Biz yupqasini etdik. Qaysi pitsadan edingiz? Apex. Apex pitsa. Mana o'rtoqlar, Apex pitsamiz 17 daqiqa yu 59 sekundda yetib keldi. 18 daqiqa desak ham bo'laveradi. Hozir chiqib uni olib kiramiz. Mana bizani pitsamiz keldi o'rtoqlar. Voy mana. Rahmat. Issiqqina ekan, mana tagi issiq. Demak, hozir narxlari bilan tanishtirib o'taman. Pitsamiz o'zi 35 sm-lik go'shtli pitsamiz 110 ming so'm ekan. Dastavka xizmati 20 ming so'm. Umumiy hisob 130 ming so'm ekan. Korobkamiz ozgina qiyshayganligini hisobga olmaganda 24 soat ishlar ekan Apex Pizza. Halol sertifikatiga ega ekan, ko'ryapsizlar. Bizaga bonus sifatida 2 ta qahva hamda vlajni salfetka hammasida bo'lishi kerak. Bizada keyingi pizzamiz qo'ng'iroq qilyapti, menimcha hozir ko'ramiz. Alo. Bellissimo pizzadan? Ha. Aha. Zakazimiz keldi. Hozir chiqib olamiz. Okay, rahmat. Demak, Bellissimo pizzamiz 32 daqiqada keldi. Mana o'rtoqlar, Bellissimo dan ham pizzamiz yetib keldi. Issiqqina mana tegi, qadoqlanishi, korobkalari tekis. Bu yoqda vlajni salfetka. Mana narxlari 75 ming so'm. Katta go'shtli pizzamiz. Dastavka xizmati, ya'ni yetkazib berish xizmati bepul ekan. Halol sertifikati turibdi bu yoqda, ko'ryapsizlar. Bo'lmasam 3-chi pizzamizni ham kutamiz. 2 ta pizzamiz yetib keldi, o'rtoqlar. Mana yonimda turibdi Apex pizza bilan Bellissimo pizza. 3-chi pizzamiz, ya'ni Moskovskiy pizzamizga 31 minut bo'ldi zakaz berganimizga. Ular bizaga 45 minutdan 1 soatgacha yetkazib berishga va'da berishgan. Mana o'rtoqlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum aka, dastavka bo'yicha bezoqotdim Moskov pizzadan aka. Moskov pizza yetib keldi aka adresga. Ha. Demak, o'rtoqlar, Moskov pizzamiz ham 58 minutda yetib keldi. Hozir bolalar chiqib ketishdi, olib chiqqani. Bizaga 1 soatda deyishganda, ro'parosa 2 minut kam 1 soatda yetib keldi. Qoyil, rahmat. Xo'p. Qadoqlanishi to'rburchak korobka, ko'ryapsizlar. Ey, ochilib ketyapti. Qaranglar. Bu ochilib ketyapti. Mana bunaqa bularda ko'ryapsizlar, ochilmaganligi haqidagi etiketka bor, naklenka bor. Bu ya'ni ochilmaganligini bildiradi. Bunda unaqangi naklenka yo'q ekan. Mana. Bu ham bir qanaqadir menga yoqmadi nimagadir. Mana o'rtoqlar, Moskovskiy pizzamizning narxi 90 ming so'm ekan. 30 sm-lik pizzamiz. Shahar bo'ylab yetkazib berish xizmati esa bepul ekan. 24 soat ishlashar ekan. Bu yoqda 2 dona zubochistka, salfetka, negadir ochiqlikda bunga chang tegishi mumkin, tushib ketishi mumkin, har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Buni ham qanaqadir bir o'ylab ko'rishlari kerak. Bu ham yaxshi emas menimcha. Vlajni salfetka negadir ko'rmayapman. Bularda vlajni salfetka bor, Moskovskiy pizzada esa vlajni salfetka yo'q. Mana shu ochiqligini lekin menga juda yoqmadi. Har xil narsa o'tyapti-da endi ichimdan, yo'lda ochilib ketganmi bu, har xil endi bilmadim, vallohu xalam. Baribir yopiqligi, ochilmaganligi haqidagi mana bunaqangi naklenka kerak. Demak, bularni grammini o'lchab ko'ramiz o'rtoqlar. Mana o'rtoqlar, bizada tarozimiz tayyor, ishlayapti. Birma-bir hozir grammini o'lchab ko'ramiz. Birinchi kelgan pizzamiz Apex pizza. 1 kilo yu 106 gram va Bellissimo pizzamiz ikkinchi kelgan 1 kilo yu 29 gram.
Ana endi 3-chi kelgan Moskovskiy pitsamiz. Buni inobatga olasizlar. Buni diametri kichigiroq, 30 santimetrli. Bular 35 santimetrdan edi. 827 gram. Dastavka xizmatini baholadik, pitsalarimizni gramlarini bilib oldik. Ana endi uni ko'rinishiga baho beramiz. Birma-bir bismillah deb ochib ko'ramiz. Ana bismillah. Ha. Apex pizza. İkinci pizzamız Bellissimo pizzası. Mana Bellissimo pizzamızın ko'rinishi o'rtoqlar, menimcha go'shtdan ko'ra ko'proq kalbasa ko'p. Bunda ham xuddi shunaqa yoki o'zi go'shtli pizza shunaqa bo'ladimi bilmadim. Bolgarskiylari ko'proq. Mayli. Uchinchi pizzamız. Moskovskiy pizza. Go'shti ko'p, sirlari yaltirab turibdi. Xullas, izohlarda yozinglar, qaysi biri chiroyli. Demak, o'rtoqlar biz pitsalarimizni reklamalarini olib tashadik, korobkalarini olib tashadik. Nega bunaqa qildik? Chunki studiyamizga hozir obunachilarimiz tashrif buyurgan, ular ham ularni obzor qilishda menga yaqindan yordam berishadi. Demak, birinchi pitsamiz Apex pizza, ikkinchi pitsamiz Bellissimo pizza. Ha, aytgancha Bellissimo pizzamiz ichida mana bunaqangi o'zini chesnochni sousi ham bor ekan. Buning uchun ularga ham alohida rahmat va uchinchisi Moskovskiy pizzamiz. Demak, sizlar tayyor bo'lsanglar biz obunachilarni studiyamizga chaqiramiz. Mana o'rtoqlar studiyamizga obunachilarimiz ham tashrif buyurishdi. Ismingiz nima o'kiz? Abdulatif. Abdulatif, sizningkichi? Hojakbar. Hojakbar. Abdulatif va Hojakbar bizani Oshqoshiq kanalimizni faol obunachilari. Hozir bularni degustatsiya qilishda menga yordam berishadi. Qaraylar, o'rtoqlar, bizda 3 xil pizza bor. E'tibor qaratinglar, go'shtli pizza etganmiz hammasiga va bizga 3 ta pizza keldi. Qaysi biri go'shtligi ko'proq tortibdi? Menga shunchisi ko'proq. Ya'ni bu pizzamiz. Go'sht ko'proq. Go'sht ko'proqligi uchun. Sizning fikringiz qanaqa? Men 2 ta pepperoni deb o'yladim. Bu go'shtli deb o'yladim menga. Pepperoni deb o'yladingiz. Yo'q, biz aslida go'shtli pizza aytganmiz. Kalbasalari va sabzavotlari ko'pligi uchun siz shunaqa fikrga borgansiz. Birma-bir hozir pizzalarimizni yeb ko'ramiz. Birinchi pizzadan boshlaymiz. Olinglar. Bismillah. Qanaqa ketyapti Abdulatif? Yaxshi. Qanaqasi o'zingiz? Sochni. Sochni. Sizdachi? Menga ozgina yoqmagan tarafi go'sht kamroq ekan, kalbasasi ko'proq. Qolgan joyi yaxshi. Agar buni kalbasali pizza desek, unda yaxshi pizza desa bo'lardi. Hozir go'shtidan ko'ra kalbasasini ta'mi ko'proq yutib ketyapti meni nazarimda. Oxiri cheti, mana bu joyi juda ham qalin ekan. Uje men bu yog'ini yeb bo'lgandan keyin bu yog'ini chaynash sal zerikarli bo'lib qolyapti, hech narsasi yo'qligi uchun. Nu mayli, keyingi pizzamizga o'tamiz. Qani, olinglar. Bu ikkala pizzamiz deyarli bir xil vaqt turib qoldi, lekin buni xamiri quruqroq bunga nisbatan. Bu sal bo'kib qoldi. Bolgarskiy striroq ekan, g'irt-g'irt-g'irt qilyapti. Piyoz ham bor ekan. Piyoz ham bor ekanmi? İkinci pizzamızı ham tamını ko'rdik. Hozir obunachilarimizni fikrini bilamiz. Menga ikkinchisi yoqdi, asarti ekan. Hamma narsasi bor ichida. Ichida hamma narsasi bor. Go'sht lekin kamroqda. Go'sht kamroq baribir. Qashqadaryoda emasmiz ish qilib. Go'sht deb. Sizchi? Quruqroq, siri kam. Siri kam nazaringizda, ha? Mani fikrim, siz aytgandek quruqroq, ichidagi suvlari bo'ktirib qo'ymagan, xamirga ta'sir qilmagan, xamiri yeganda priyatniy ketyapti. Faqat ozgina menga yoqmagan tarafi, ustidagi masalliqlari yaxshi yopishmaganda to'kilib ketyapti. Bu narsa ko'pligidanmi, masalliq ko'pligidanmi, bilmadim. Demak, 3-chi pitsaga o'tamiz. Oling, uyalmang. Nonini qaranglar buni. Noni bularnikidan ancha farq qilar ekan. Mana bu chetlari Qo'qon patrulni eslatyapti, perevaldek. Uch
üçüncü pizzamız, manimcha bulardan ko'ra yeyishga ancha qulayroq. Hech narsa to'kilib ketmayapti, oqib ketmayapti, yo bir narsa bo'lmayapti. Qattiqqina g'irt-g'irt qilib yeyilyapti. Uchta o'rin bo'lganda shu pizzalarni qaysi o'rinlarga qo'ygan bo'lardingiz? Birinchi o'ringa qaysi pizzani, ikkinchi o'ringa va uchinchi o'ringa qaysi pizzani qo'ygan bo'lardingiz? Uchinchi pizza birinchi o'rin. Birinchi o'rin. Birinchi pizza ikkinchi o'rin. Aha, demak, uchinchi pizza ikkinchi o'rin. Ha, uchinchi o'rin. Uchinchi o'rin. Uchinchi pizzamizga birinchi o'rinni berdilar bu obunachimiz. Sizchi, Hoji Akbar? Menga ham birinchi o'ringa 3 ko'proq yoqdi. Aha. Ikkinchi o'ringa 2 ni qo'ya olaman. Yaxshiroq bunga qaraganda. Ha, uchinchi o'ringa birinchi. Demak, o'rtoqlar ko'rdinglar, uchinchi pizzamiz obunachilarimiz fikricha birinchi o'rinni oldi. Ikkinchi o'ringa esa ikkita pizzamiz da'vogarlik qilib turibdi, durrang bo'lib turibdi. Mani ovozim demak hal qiladi ikkinchi o'ringa qaysi pizza olishini. Qaranglar bolalar, bizda bugun 3 ta brend pizzasi ishtirok etdi. Bellissimo, Apex pizza hamda Moskovskiy pizza. Ko'rib turganinglar, hozir uchalasidan ham yeb ko'rdinglar. Qaysi biri qaysi brend pizzasi? Topa olarmikin sizlar? Men bu 3-chi pizza Moskovskiy bo'lishi kerak menimcha. Aha. Bulardan qaysi biri Bellissimoligini bilmayapman lekin. 3-chi aytganingizni bilmayman. Apex demak umuman yeb ko'rmagansiz. Yo'q, bilmayman uni, yo'q. Yaxshi. Sizning fikringizchachi? Men buni Bellissimo deb o'yladim. Bunisini Apex pizza. Apex. Shunda bu Moskovskiy pizza. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Birinchi pizzamiz Apex pizza edi. İkinci pizzamız Bellissimo pizzası, üçüncü pizzamız Moskovskiy pizza. Siz yegan ekansiz Moskovskiydan. To'g'risi nima? Yeganman. Mani topdilar. Demak, sizlarga ishtirok uchun rahmat. Faol bo'lishdi, charchamanglar. Obunachilarimizning fikrini o'zingizlar eshitdinglar. Demak, ular birinchi o'ringa Moskovskiy pizzani qo'yishdi. To'g'risini aytsam, menga ham Moskovskiy pizzani ta'mi juda ham yoqdi. Bugungi battle'imizda birinchi o'rinni Moskovskiy pizzaga bersak bo'ladi, ta'mlar bo'yicha. Ikkinchi o'rinni esa Bellissimo pizzasiga. Negaki, Apex pizzaga nisbatan Bellissimoni xamiri yupqaroq ekan. O'shaning uchun. Lekin har bitta pizzani o'ziga yarasha pluslari va minuslarini biz ko'rdik. Masalan, Moskovskiy pizzani ta'mi zo'r bo'lgani bilan qadoqlanishi menga yoqmadi. Salfetkalar yoyilib yotibdi, paketning ichida emas salfetkalar. Shunaqa. Apex pizzamiz esa tez keldi, juda ham buning uchun ularga alohida rahmat. Tez kelish bo'yicha Apex pizzaga birinchi o'rinni bersak bo'ladi. Servis, mamnaqa ichidagi souslari, qadoqlanish bo'yicha esa Bellissimo pizzamizga oliy o'rinni bersak yarashadi. Biz shunchaki tahlil qilib berdik o'rtoqlar. Bugungi battle'imiz o'z nihoyasiga yetdi. Battle'ni o'zingizlar ko'rdinglar. Bizning maqsadimiz bu yomon, u yaxshi deyish emas, balki sizlarga ko'rsatib berish, tahlil qilib berish edi. Endi bu yog'i o'zingizlarga havola. Qaysi pizzani zakaz qilishingizlar, narxiga qarabmi, ta'miga qarabmi, qadoqlanishigami, bilmadim. O'zingizlar hammasiga javob oldinglar degan umiddaman. Bugungi video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'ying. Ha, aytgancha, podpiska bosishni unutmang. Bu bilan siz keyingi videolarni o'tkazib yubormaysiz. O'z fikringizni esa albatta izohlarda qoldiring. Sizlar bilan ko'rishguncha, xayr o'rtoqlar.